طالب علم شاگرد پیر و کامل استازدن سورده استاز اگر ده من قزم مه تلفونم مه تلگرام خانسدن بل آجیزانه کلونه سورب اوچ مرده یاسمو اویم اوچ مرده یازگندن که این رازی من دیب جواب بیرسه نکاح حاصل بلور مو پیر و کامل استاز جواب بیرده اگر اول ضعیفه هم آنلاین رژیمه ده ترغان یرسه نکاح حاصل بلور زیرا میگابایتنین پولی مخر ارنگه هم اتر الله تعالی کهف سورسته شونه مرحمت کلد استعیدو بالله وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين بس پیغمبرلرنی فقط خوشخبر یلتوچی و آگاهلاندیروچی بولگان حاللردگینه یوبارورمیز آدملر ایکی خیل بولادی الله تعالی یخشی کورگان الله تعالی عزیز قیلگان مومن یکی الله تعالی شونده تشب قویگان فاجر فاسق برنچیسیگه بو پیغمبرلر خوشخبر آلیب کلگان ایکینچیسیگه آگاهلاندیریشی آلیب کلگان اوچینچی خیل آدم بولمیدی یا الله یخشی کورگان الله عزیز قیلگان مومن بولادی یاکی الله تعالی شونده اوزینی حالیگه تشب قویگان فاسق فاجر کافرلر بولادی ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا كافر بولغان kimseler ise batıl hujjatlar bilan talashib tortishib uning yordamida haqni yengmoqchi bo'lurlar hamda mening oyatlarimni va o'zlari ogohlantirilgan narsani oxiratni azobni jannatni do'zaxni masxara qilib kulurlar birodarlar inson shariatda buyurilgan buyruq ustidan kulsa birorta bir hukmni inkor qilsa farzni farzmas desa haromni harommas halol desa bu odam kofir bo'ladi lekin kufrni eng yomon ko'rinishi dinni masxara qilish dinni masxara qilish botil nima botil birodarlar yo'q narsa yo'q bo'lib ketadigan narsa haqni inkor qilishlik uchun kofir bo'lgan kimsalar botil hujjatlarni keltirishadi botil ahllari nohaq yo'l egalari gapiradigan gapi ham hujjati ham botil bo'ladi mana bolalar qartani ko'ryapsizlarmi bol deydi uchinchi beshinchi sinf bor mana ko'ryapmiz mana qalamni ko'ryapsizlarmi bor ko'ryapmiz borlik uchun ko'ryapmiz xudoni ko'ryapsizlarmi deydi nima deydi bu bolachalar yo'q desa ana agar bo'lganda ko'rardinglar deydi desa bir bola turadida xaltani ko'ryapsizlarmi bolalar deydi ko'ryapmiz qalamni ko'ryapsizlarmi deydi ko'ryapmiz domlani aqlini ko'ryapsizlarmi deydi yo'q demak domlani aqli yo'q bu nima degani kufr yo'lini tutgan aqli botillar keltiradigan hujjati ham botil bo'ladi qancha qancha jahongirlar qancha qancha bir sistemalar tuzumlar yo'nalishlar keldi hammasi yo'q bo'lib ketaverdi dinimiz birodarlar payg'ambarimiz olib kelgandaqa sof holatda turibdi chunki bu dinimiz haq din birodarlar shuning uchun inson alloh taoloning oyatlarini diniy qadriyatlarni shariat qoidalarini qur'on hukmlarini masxara qilishdan ehtiyot bo'lishlik kerak kofir bo'ladi bunaqa odam kofir bo'ladi bunaqa odam shuning uchun biz ham bilgan bilmagan holda qorixonlarni masxara qilyapmizmi mullabochalarni masxara qilyapmizmi domlalarni masxara qilyapmizmi juda ehtiyot bo'laylik kelishdikmi kelishdik albatta dinni islomni iymonni tushungan odamlar hech qachon bunaqa qilmaydi mana shu narsadan uzoq bo'lgan johil akalarimiz qiladi bu narsani ana o'zlarini haliyam balad deb biladi bunaqalar qolib ketdi o'zi pastda bunaqalarga gapirishni hojati yo'qligi uchun indamay qo'ydi odamlar uni surib qo'yganigini tushunmayapti hech kim unga javob bermaganiga o'zini nima deb yuribdi u bilimdan qahramon deb yuribdi like bosing kanalimizga obuna bo'ling o'z fikringizni qoldiring do'stlaringizga ham ulashing bu ham bir da'vat